Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Kechagi blogerlar uchun atalgan platforma haqida gapirganimda ko'pchilik qanaqa registratsiya qilishni tushunmagan, ko'pchilik savol berilgan. Shuning uchun bugun tartib bilan video qilmoqchimiz. Xullas, eshitamiz. Birinchi bo'lib o'rtoqlar Perfluence programmasini Google Play'dan skechat qilib olamiz. Keyin o'rtoqlar mana bu yerda zaregistrirovatsiya degan knopkani bosib kiramiz. Undan keyin nomerimizi yozib, produljit tugmasiga bosamiz. Demak, keyingi qiladigan ishimiz jinsini tanlanadi. Agar o'g'il bola bo'lsangiz, o'g'il bola, qiz bola bo'lsangiz, qiz bola tanlanadi. Ismingiz, familiyangiz va email pochtangiz kerak bo'ladi. Shahar, qayerda yashashingiz va parol o'ylab topasiz, parol kiritasiz. Referalni kluch degan joyiga men istoriyada bergan o'sha promokodni ishlatishingiz kerak. Bu obligatorli joyi, chunki bu siz bilan hech kim bog'lanmaydi. Siz pul ishlashni hali beri boshlashingiz sal qiyinroq bo'ladi. Agar referalni kluch bo'lsa, ya'ni promokod bo'lsa, siz tezroq pul topishni boshlaysiz. Sizga menejer tezroq aloqaga chiqib, sizga tezroq o'rgatadi. Xo'sh, referalni kluchdan keyin ya prinimayu degan galochkalarni bosasiz, ikkita bo'ladi mana shu yerda. Kim prodoljit deb bosib qo'yasiz. Как с тобой связаться? Ya'ni qanday qilib siz bilan bog'lanish mumkin? Xohlasangiz WhatsApp orqali, xohlasangiz Telegram orqali. Pastda account Telegramni kuchukchasi bilan belgilab qo'yasiz, ya'ni o'sha loginingiz, Telegramdagi login yoki WhatsAppdagi loginingizni yozib qo'yasiz. Sizni topishsa bo'ladigan loginni yozib qo'yasiz. Demak, keyingi qiladigan ishimiz elektron pochtani tasdiqlash. Xullas elektron pochtani kirgizasiz, u yerga kod keladi, u kodni mana shu yerga kiritib, prodoljit tugmasini bosasiz. Demak, bu yerda выбрать аккаунт degan joy keladi. Mana shu yerda diqqat bilan qaraymiz. Выбрать аккаунтga Instagram, YouTube, ВКонтакте, Одноклассники, mana shu ijtimoiy tarmoqlardan birini tanlaysiz va belgilab qo'yasiz. Masalan, qaysi ijtimoiy tarmoqda sizda yetarlicha podpischik bo'lsa, ya'ni 500 tadan oshiq, 1.5 mingdan oshiq, 500-1.5 mingdan oshiq bo'lsa, yaxshi pul topishni boshlaysiz. Xullas, o'sha akkauntni tanlaysiz va kiritasiz. Keyingi qiladigan ishingiz bu o'sha akkauntingizni biografiyasi, ya'ni главный, asosiy nimasiga yuziga Perfluence deb yozuv qoldirishingiz kerak bo'ladi ulanishingiz uchun. Keyingi qiladigan ishimiz akkauntni ssilkasini Perfluence ga kirgizasiz. Keyin kanal rasmi va nomi chiqadi. Shunda siz akkauntingiz haqida ma'lumot kiritasiz. Ya'ni nima siz u yerda nima faoliyat olib borasiz? Kulgumi, yumormi, kinomi, kulinariyami, ovqat qilasizmi, shashlik qilasizmi? Xullas nima bo'lsa ham tasvirnaqa berasiz, короче. Opisaniyaga berasiz. Hammasidan keyin dalelni bosiladi, shundan keyin akkaunt privyazan bo'ladi. Shunda dalelni bosasiz. Keyin telefon nomeringizni potvrjdat qilasiz, tasdiqlaysiz. Keyin uni SMS orqali tasdiqlasangiz bo'ladi. Shu bilan siz Perfluence bilan ishlashni boshlaysiz.